Amerika Qo'shma Shtatlari Kongress vakillari palatasining a'zosi, respublikachi Trent Kelly UzReport hamkori bo'lgan Amerika ovoziga intervyu berdi. Unda O'zbekiston Amerika strategik sheriklik holati va istiqbollariga munosabat hamda O'zbekistonda bo'lib o'tadigan parlament saylovlaridan kutayotgan taxminlari haqida so'z yuritdi. Trent Kelly O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlarining alohida shtatlari o'rtasida aloqalarni yo'lga qo'yish va mustahkamlashga ham urg'u berdi. Iqtisodiyot hamkorlikning ustuvor yo'nalishi sifatida belgilangan. Uning fikricha, O'zbekiston va Mississippi ko'p o'xshashliklarga ega ekanligi, xususan qishloq xo'jaligi sohasida, shuningdek, ishbilarmonlik aloqalarini chuqurlashtirish bo'yicha tashabbuslarni ham sanab o'tdi. Kongressmen davlat fermerlari bilan yer yong'oq yetishtirish, omborxona va oziq-ovqat ta'minoti markazini ochish bo'yicha muzokaralar olib borilayotganligini ma'lum qildi. Qishloq xo'jaligi biz uchun juda muhim sohadir. Biz O'zbekiston bilan hamkorligimizni mustahkamlash borasida Amerika Qo'shma Shtatlari Qishloq xo'jaligi vazirligi bilan maslahatlashamiz, deydi Trent Kelly. U shuningdek, Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistondagi parlament saylovlaridan katta umid bog'layotganligini aytib o'tdi. U ochiqlik va shaffoflik vaziyatida ushbu siyosiy hodisa o'tkazilishining ahamiyati haqida aytib o'tdi. Kongressmen O'zbekiston tomonidan saylovlarni nazorat qilish uchun xalqaro hamjamiyat vakillari taklif etilganligini alohida qo'llab-quvvatladi. U shuningdek, prezident parlament kuchli bo'lishini va deputatlar xalq ovozi bo'lishi kerakligini ta'kidladi.